Ruchka bilan ajoyib fokus ko'ramiz va birgalikda bu fokusni o'rganamiz. Meni qo'limda bitta ruchka, ruchkani yechaman qopqog'ini va ruchkani shunchaki qo'limga mana bunday qilib ishqalab yuboraman. Ruchka bilan qopqog'ini bir-biriga yaqinlashtirsam, qopqoq o'zi ruchkaga kiyilib qoladi. Ko'rsiz mumkin. Bu juda ham oson fokus. Fokus sekretini bilmoqchi bo'lsangiz, bunu aytishdan oldim bir narsani aytib o'tmoqchiman. Barcha meni kuzatib borayotgan muxlislarimga, meni qo'llab-quvvatlab turgan barcha obunachilarimga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Shu bilan birga musofirlikda yurgan barcha vatandoshlarga ham minnatdorchilik bildirmoqchiman. Agar siz qanaqa fokuslarga qiziqsangiz, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Siz aytgan fokusni men ko'rsatib, sirlarini sizlarga yetkazdirib ko'rsatib berishga harakat qilaman. TikTok sahifamda ham, YouTube kanalimda ham juda ham tez vaqt ichida o'sib boryapman. Bunga sizlar sababchisizlar. Albatta, sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Barchangizga rahmat deyman. Kommentariyada qanaqa fikrlaringiz bo'lsa, yozib qoldirishingiz mumkin. Negativchilarga ham kecha bundan oldingi kun fokus ko'rsatib, uni kanalga joyladim. Uni ham ko'rishinglar mumkin negativchilar sekreti bilan birga. Fokus sirini aytaman. Fokus siri juda ham oson. Bu fokusni agar o'rganib olsangiz, har qanday joyda tayyorgarliksiz, qiynalmasdan fokusni ko'rsata olasiz. Faqat fokusni o'rganib olishingiz kerak bo'ladi. Ruchkani qopqog'ini mana bu ikkala barmog'ingiz bilan bosim ostida ushlaysiz va qopqog'ini siqqaningizda qopqoq o'zi bu yoqqa uchib harakatlanadi. Faqat mana shunaqa qopqoqli ruchkada bu fokus o'xshaydi. Ruchkani qopqog'ini olasiz, bu chalg'ituvchi harakat ishqalash. Ishqalaysizda va ruchka bilan qopqog'ini bir-biriga juda yaqin olib kelgan paytingiz qopqog'ni bosim bilan bosasiz, o'zi kiyilib qoladi. Shu fokusni trenirovka qilsangiz, sal uzoqroqdan ham buni amallasangiz bo'ladi. Yaxshilab o'zlashtirsangiz, uzoqroqdan bajarsangiz buni juda ham effektni chiqadi. Bu fokus juda ham qadimiy fokus. Hozirgina bu fokusni eslab qoldim, chunki buni oldim men o'rgangan edim. Hozir sraz buni bajarib sizlarga ko'rsatib yetkazishga harakat qilyapman. Kanalimdan yiroqlashmang, bundan zo'r fokuslarni albatta ko'rasizlar.